Menga bexus kerak edi, chaqirib ber. Assalomu alaykum. Xo'p bo'ladi, hozir chaqirtirib beraman. Tinchlikmi do'st keni? Kim bo'lasiz? Qaynanasimi? 99 ming so'mdan, okey. Bizning do'konda hamma kiyimlar sifatli va arzon. Nima san tergovchimisan? Bor, chaqirib ber. Okey, shuna ko'rib turing. Assalomu alaykum. Oyijon, tinchlikmi? Ishxonangizga chiqib kelibsiz? Ha, kiyo. Ja to'ydan oldin va'dalarni katta beruvding. Ha, bu xaladenligini bo'mbo'sh ekan. Erki, men qizimni senga qul qilish uchun bermaganman. Mani qizim yegani oldida, yemagani ketida bo'lib katta bo'lgan. Ye. O'cha ravozingni. Gap qisqasi, qizim sen bilan yashamaydi, ajrashadi. Sen mamta latapitalaringni sotib yuravergan. Unaqa qilma, oyi. Turmushda qiyinchilik bo'lib turadi, sabr qilish kerak. Menga aqllilik qilma. Tengini topgin. Qizim, nima yurish bu? Ahvolingni qara, uyalmaysanmi? Oyi, tinch qo'ying meni. Jon, keldingmi? Ketdim. Tarozisi buzilgan bozor. Bir kami kulmagan dunyo.